Assalomu alaykum. Keyingi o'ngunlikda Allohning mashiyati ila Toshkent viloyatida kutilayotgan ob-havo ma'lumotlari bilan tanishing. 13-may kuni kuchli yomg'ir yog'ib, kunduz 30, kechasi 18 daraja iliq bo'ladi. 14-15-may kunduzlari 32-34, kechalari 18-20 daraja iliq bo'ladi. 16-may kunduz 30-16 daraja iliq bo'lgan ob-havo 17-18-mayda keskin tushib, 2 kun tinimsiz yomg'ir yog'adi. Kunduzlari 22-23, kechalari 13-14 daraja iliq bo'ladi. 19-mayda 28-15 daraja iliq bo'lgan ob-havo 20-maydan 25-mayga qadar har kuni havo bulutli bo'lib, kunduzlari 30-31, kechalari 16 daraja iliqni tashkil etadi. Sizga qaysi hududda ob-havo ma'lumoti qiziqroq ekanligi haqida izohlarda yozib qoldiring. Har qanday ob-havoda ham sizni yaxshi kayfiyatda tutib, salomat bo'ling.